Ishlardan miyaga dam berib, to'planib qayergadir borib, ko'p o'ylayman anchadan beri. Yuringlar, sayohat qilamiz. Quva, Marg'ilonga bo'lsa ham, 1 million so'm yig'ilsa ham, Qo'qonning chetdan qayeri kam? Yuringlar, sayohat qilamiz. Sayohatga pul yo'q deysizmi? Hammani boy deb o'ylaysizmi? 3 kun kamroq osh yeysizmi? Yuringlar, sayohat qilamiz. Rimga boring demadim sizga. Xo'p, qarang sharoitingizga. Reja qilib yozga yo kuzga yuringlar, sayohat qilamiz. Eng avvalo hududingizni yaxshi aylaning, uqdingizmi? Keyin poytaxt, voha deysizmi? Yuringlar, sayohat qilamiz. Keyinchalik Makka, Madina, Gruziya, Qatar, Turkiya so'raymiz. Alloh tepasini. Yuringlar, sayohat qilamiz. Alisherning jo'shqinlik siri oila, sayohat har biri. Zavq olasiz olamni ko'rib. Yuringlar, sayohat qilamiz.